Assalomu alaykum, Islom Ustuz kanali a'zolari, hurmatli obunachilar. Bugungi manzilimiz Quvaga bo'ldi. Xudo xolasa 4 metrliga 4 metrli darvozamizni o'rnatdik. Sizlarga ma'lumot qilib beramiz chiroyli qilib. Darvozamizni bozlari 10 ga 10 profildan bo'lgan, 2,5 стена. Listlarimiz ikkilikdan bo'lgan, полный profillarimiz chetlari 8 ga 4 bo'lgan. 1,7 стена profillarimiz полный siga 1,7 bo'ldi. Pastlari ham ikki qavatli to'liq. Eng past qismi швеллер bo'lgan, tepa qismi 70 sm alohida ochilmaydigan bo'ldi. Краска larimizga ham xudo xolasa javob beramiz. Albatta грунтовка lar urilgan, chiroyli qilib мокрый краска lar urib, romlarga moslab berdik. Краска larni xudo xolasa rosa quyoshga betga ekan. Quvaga o'tganlar asosiy yo'lda ko'rsalangan bo'ladi. Замок larimiz har doimgidek зубр zamok qo'yib berdik. Замок larimiz ham xudo xolasa behijolat ishlarimizga kafolat beramiz. Ikki ikki часовой larimiz ham qalindan bo'lgan, aka ukalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Darvozani ochib ko'rsataman. Mana darvozani ochilgan holati. Darvozamiz точный уровень ga keldi. Уровень ga ochilishlari hamma yo'q чёткий bo'ldi. Orqa tomonlari har doimgidek центр замок. Bemalol yosh bola ham ochib yopsa bo'laveradi. Tepa qismini ham сетка larga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Сетка si ham o'ta chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Orqa qismini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Mana orqadagi holatlari, краска lari, oshiq moshiqlarni ham полный 36 ligidan qo'yib berganmiz. Juda ko'pchilik shunaqangi katta darvozaga ham 22 ligidan qo'yib beryapti. Biz oddiy eshigimizga 22 lik oshiq moshiq qo'yib berdik. Замок larimiz 5 talik замок. Eshigimizni размер i 90 sm ochiladi. Bu yog'i 280 ochiladi, aka ukalar. Buni narxi 1 kvadrat metri 1 250 000 so'mdan, 1 100 000 dan ham chiqadi, 1 250 000 dan ham chiqadi. Xudo xolasa bu полный 8 ga 4 bo'lgani uchun, брус lari 10 ga 10 bo'lgani uchun, listlari полный ikkilik bo'lgan. Shuning uchun, aka ukalar, kvadrat metri 1 250 000 so'mdan, общий summasi 19 millionga olib kelib o'rnatdik. Layk bosib qo'yasizlar. Darvozamizni orqaroqdan bitta ko'rsatib qo'yadi. Mana ochilib yopilishlari hamma yo'g'i чёткий siz. Faqat meni o'zimni oldimga xolos videoda. Yoqsa layk bosinglar, kanalimizdan uzoqlashmanglar, aka ukalar. Charchamang.